Barchaga alangali salom aziz obunachilarimiz. Bugun biz Surxondaryo viloyati Denov Habib bozorida avtomobillarga kerakli qismlar va avtozapchasi va optim chixon narxlarini tanishtirib o'tamiz. Azizlarim, omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, Omad silkasi apitsanada bo'ladi. Kod Surxon media. Marhamat, omadingizni sinab ko'ring. Marhamat, avtozapchaslarni boshladik. Akkumulyatorlar, kartaylar, balonlar hammasi bor. Hozir akamiz bilan bir-bir ma'lumotga ega bo'lamiz. Bu mashinalarning chixonlari, chixonlarni tanishtirib o'tamiz birinchi bo'lib. Akbar chixonlar Damas'ga bu o'zimizda ishlab chiqarilgan, o'zi ishlab chiqarilgan. Jiguli, Tikon, Matiz, Nexia hammasi o'zimizda ishlab chiqarilgan. Damas'ga necha pul mana chixon endi? 130 ming. Bu komplekt, ha? 130 ming so'm komplekt ekan. 130 mingdan qanchagacha bor? Hammasi 130 ming so'm? Yo'q, yo'q. Lacetti, Nexia 3, Cobalt'lar 120 ming so'm. Aha, bu vazniki ekan, ha? Vazni 0 litrni qancha? Yaxshilari. Yana bitta nima beradi? 0 litrniki necha pulda endi? 100 ming so'm aka bu. 100 ming so'm. Matizniki qancha endi? 100 ming so'm. 100 ming. Lacettinikichi? 120 ming so'm. 120 ming so'm. Nexia 1, Nexia 2. 100 mingdan ekan aziz obunachilarimiz. Narxi Xo'shtevadagi Lacettinik va chekadagi necha pulda? Chiqol. Materiallari 260 ming so'm. 260 ming so'm ekan. Mana bular bor, 32 materiallar 370 ming so'm. 370 ming so'mdan ekan. Spark necha pulda ekan Sparkniki? Uni materiallar 330 ming. 330 ming so'm ekan chiqol Sparkniki komplekt. Nexia 2 nikichi bu? Ben shunday ekan. Xullas. Bu tartibdagi qo'yadiganlar. Bu necha pulda endi bular narxi? Tartibdagi qo'yiladi oldiga. 55 ming so'm, 50 ming so'm sotar ekanlar. Mana keyin bu qaysi mashinaniki? Matizniki ekan, mana. O'zi turadi, do'zani. O'zi turadi. Tushib ketmaydi o'xshar ekan. Polilar necha pulda aka? Bu Nexia ekan bu hozir. Jigulniki necha pulda endi? 80 ming 60 ming. 80 ming 60 ming komplekt, ha? Ha, tanishtirib o'tdik. Rullarni emas, necha pulda chiqonlari? 18 ming so'mdan ekan. 18 ming to 50 minggacha bormi? Hammasi bir xil. 18 mingdan ekan aziz do'stlarimiz. Bular ham, ha? Hammasi bir xil. Nega qismlari bor? Bu barlar necha pulda? Barlar aka 40 ming so'm. Bular ham 40 ming, ha? Barlar 40 ming so'mdan ekan aziz do'stlarimiz. Avtomobilni pulutlar, mashinga ya'ni pulut qo'ymoqchi bo'lsangiz, marhamat, pulut narxini eshittirib o'tamiz, tanishtirib. Yo'qsa qo'yasizlar. 150 mingdan 650 minggacha mashinga pulutlar bor ekan aziz do'stlarimiz. Mana shu yerdan barlar. Bu qaysi mashina prijonalar aka? Nech pul bu endi ikkitasi? 140 ming. Amortizatorlar nech pul? Ha, 130-140 ming so'mgacha ekan. Bu gulli xit taratkalar necha pulda ana mashinaga qo'yiladi-ku xit taratkalar priyat. 13 mingdan ekan aziz do'stlarimiz. Bu amortizatorlar qancha necha pulda? Bu nimaniki? Matizlik necha pulda endi ikki jufti, bir jufti? 120 donasi 120 ming so'mdan ekan Matiz amortizatorlari. Mana shu yerda Denodish akamizniki. Marhamat, gazon polilar. Aka, bu gazon polilar qaysi mashinaniki? Kesib qo'yiladi. Kesib o'zi qo'yiladi. Necha pulda misol uchun? 200 ming so'mdan olsa shu bitta mashinaga yetadi. Ha, gazon polilar ekan, mana aka. Gazon poli narxlari. Xo'sh, kalpalar necha pulda aka? 60 mingga shu kompli 4 ta. 60 mingdan 100 ming so'mgacha ekan aziz do'stlarimiz kalpalar narxi. Aka, bular necha pulda mana polilar? Damas'ki 150 ming so'm. Qaysi 250 ming so'm? Yulishchalik qalini. Ha, bu qalinlik qancha dedingiz narxi? 250 ming so'm. 150 mingdan 250 minggacha bor ekan Damas polilari. Akkumulyatorlar necha pulda aka? Mana bular. Bular 400 ming so'mdan ekan. Mana bularichi? Bular ham 400 mingdan. 380. Bulchi qancha Tikonlik? Bu Tikonlik ekan. Matiz Tikon hammasiga tushadi. Necha pulda bular? 280 ming. Atlas necha pulda? Atlant. Nexiaga turadi zo'r, Atlant. Moylar necha pulda aka mana bu? Moylar hammasi kelishtirilgan narxda kelishtirib beradi akamiz. Shu do'konga kelasizlar, akamiz telefon nomerlari va pitsanada bo'ladi. Murojaat qilib so'rayverasizlar. Qolgan kamchiliklar bo'lsa oldindan zo'r. Marhamat, bularni mashina oyna bakovga kelasizlar, oynaga eshikka qo'yayotgan qoshlar va kapotlarga qo'yarkan 45 ming so'm ekan bitta komplekt mashinada. Misol uchun to'rtta eshikda oldi kapotiga qo'yarkan 45 ming so'm ekan aziz do'stlarimiz. Fara necha pulda aka mana fara?
Donas 180 mi? Qaysi avtomobilniki? Nexia 2. Nexia 2 ekan 180 mi? Chekkadagi qaysi mashinaniki? Damas. Damas nechpul donasi? 100 ming so'm. 100 ming so'm. Qadar. Marhamat. Stop bu Cobalt'niki nechpul aka bu? $120 ekan. Bu Spark'niki ekan. Spark nechpul aka? Bu ham $120 mana aka. Spes tayyorlangan stoplardan. $120 bahosi. Aka bu $120 donasmi yoki komplektimi? Komplekt, 1 yil garantiyasi. Komplektiki ekan, ikkita bir jufti $120 1 yil garantiyasi bilan. Bu ham shunday ikkita komplekt. Bitta mashinaga qo'yiladi, ikkita bu yoniga o'ng taraf, chap taraf $120 kelishtirib beradi. Mana stoplar ham antiqa stoplardan. Mana aka ruchka turasi a'zo bilan chiqaramiz, Nexia'niki. Nechi pulmi? 2 xili bor dedingiz, ha? 90 ming so'm originali bor. Unaqasi nechi pul? Aka, shu turos nechi pul Xitoy ekan? 90 ming originali bor ekan, Xitoyda ham bor ekan, azobimizlar va Xitoy narxini aytadilar. Nega? Shu turoslar. Xitoy urushlar turosi 45 ming so'm ekan, originali 90 ming so'm ekan. Shunaqa ekan azobimizlarimiz. Aka, mana bu remitlar nechi pul? Mana mashinalar remitlari bor-ku. Jemlar 85 mingdan, ha? Qaysi avtomobilniki? Donc Donski ekan. Nexia Donski ekan 85 mingdan ekan. Qaramiz, nimaga sirenaga qo'yiladigan kakosli nima? Stringlar ekan. Buning narxi nechi pul dedingiz? 210 ming so'mdan ekan mana aka. Buni yozgi kunlarda ayni kerak bo'layotgan narsa. Odam orqasi terlamaydi ko'ylagi ham. Sirenaga qo'yiladigan kakosli narsalar ekan. Nimancha ma'lumot bilmayman, endi bilganimcha tushuntirib o'taman. Kamchiliklar uchun uzr so'rayman. Aka, buni siz nechi pulni bilar? Mana bu plastmassa ekan. Bu 35 ming so'm ekan, plastmassa. Buni ham 35 ming. Yo'q, kichkina fason qancha ekan? 150 ming so'm ekan, azobim chiqarmiz. Bularni nechi pulda ekan? Mana aka, bular 90 ming. Yog'ochdan bo'lganda, qonundan bo'lgan. 90 ming so'm. Bular ham 90 da. 90 ming so'm ekan mana aka. Qancha bu? 200 ming so'm ekan buni. Sizlarga qo'yib. 100 ming so'm ekan. 130 ming so'm ekan. Bular nechi pulda? Qaysi bir Nexia balonlari endi? Nexia balonlar tashqarida. Bular qaysi balon nimaniki? Bular aralashtirib misol uchun balonlar shundan nechi pul? Qaysi mashinaniki? Gentra'niki nechi pul deydi? 13lik Nexia'niki 290. Donasi 290. Mayaki balon, ha? Mana bu balonlar 13lik ekan hammasi. Hammasi har xil ekan. Nechi pul misol uchun 13liklaringiz? Gentra. Bu 300 ming so'm balon. Xo'sh, har xil narxi bor ekan-da, balon turiga qarab, mayaki nima? Bular ham Gentra'niki pastaki. Kobaltikilar. Eng arzon nechi puldan nechi pulgacha edi balonlar? 250 ming so'mdan boshlanadi eng arzon balon. 265. 250 mingdan 360, 365 minggacha boshlanar ekan balonlar narxi. Baloniga qarab, miyaga, tishiga qarab shunaqa ekan azobimizlarimiz. Videomiz kanalingizga bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Videomizga yoqsa like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang azobimizlarimiz.